Assalomu alaykum, obunachilar. Man 2103 topib qo'ydik. Tayyor, yaxshi holatda, ходовой larda, motorida, коробка, мост ida ishi yo'g'idan topib qo'ydik, akalar. 1974-yil mashina, holatlari yaxshi, авиационный diska, ballonlar qo'yib berishibdi, chiroyli. 03 буфер, заводской, urinmagan, netmagan. Xo'p, mashinamiz генеральный chiqadi, akalar. Egasini o'zidan olyapmiz mashinani. Xudo xolasa, dokumentlari, hamma ishi bitadi. Xo'p, motorlarni yaqinda qildirib qo'yishibdi, yog' yemas ekan, обкатка dan chiqarib qo'yishibdi. Ha, holatlari yaxshi, ballonlari ham yaxshi holatda, yana bitta sezonda uradi. Xo'p, saloniga keladigan bo'lsak, akalar, salonlari ham, обшивка lari ham yaxshi, сиденья lar, чехол lar, hamma yo'g'i yaxshi holatda ekan. Xo'p, ichlarida magnitofon, kolonka, hamma narsasi bor. Ha, olib minadigan holatda mashina. Xo'p, orqa tomonlariga keladigan bo'lsak, orqalari ham, обшивка lari yaxshi ekan, chiroyli. Сиденья, чехол lar, hamma yo'g'i аккуратный mashina ekan. 07 rullardan qo'yib qo'yishibdi. Xo'p. Motoriga keladigan bo'lsak, akalar, motor 03 eski выпуска motor ekan. Propan gaz ballonda, gazga ruxsati bor propanga. Xo'p, akkumulyatorlari yaxshi, отказ qilmaydi. Антифриз ga moslangan. Xo'p, mashinamiz signalizatsiyalarigacha bor ekan. Tumbalari butma-butun, лонжерон lar ham yo'q, butun ekan mashinani. Olib minadigan holatda, расход yo'q. Xo'p, tumbalari yaxshi holatda, olasizlar, minasizlar. Oldidan mana, akalar, chiroyli mashina. Xo'p, pulga yarasha yaxshi holatda ekan mashinamiz, akalar. Xo'p, pulini aytishyapti, 8 milliondan jichcha o'tib beramiz deyishdi. Xudo xolasa, ehsonli joylari bor. O'tib berishadi, akalar. Авиационный diska ballonlarda yo'q deganda shu diska ballon ham 2 million so'm turadi, akalar. Xo'p, mashinamiz Marg'ilon shaharida turibdi. Xudo xolasa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlariga keladigan bo'lsak, 93lik 648 11 55. Mana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Variant nasiya bo'lmaydi, akalar, faqat naqd pulga. Metallom narxda bo'lib ketdi endi bag'a, akalar. Shashilinglar, tezda tezda olib olinglar.